Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi o'tadigan amaliy mashg'ulotimiz mavzusi uzluk tasodifiy miqdorlar va ularning sonli xarakteristikalari. Demak, biz avvalgi ma'ruza mashg'ulotlarimizda uzluk tasodifiy miqdorlar va ularning sonli xarakteristikalari haqida to'xtalib o'tgandik. Bugun biz amaliy mashg'ulotlarda mustahkamlash uchun ushbu mavzuga doir misollarni ko'ramiz. Endi ushbu mavzuga doir misollarni ko'rishdan avval ba'zi bir eslatmalarni yoki ba'zi bir ta'riflarni yoki formulalarni keltirib o'tishim lozim deb topdik. Birinchi ta'rifimiz, demak, har bir x tegishli r uchun x tasodifiy miqdorining x dan kichik qandaydir qiymatni qabul qilish ehtimolini beradigan mana bu funksiya x tasodifiy miqdorining taqsimot funksiyasi yoki integral taqsimot funksiyasi deb yuritiladi. İkinci tarifimiz, x uzluk tasodifiy miqdor taqsimot funksiyasining diferensial funksiyasi yoki zichlik funksiyasi deb mana bu funksiyaga aytiladi. Ya'ni integral funksiyadan olingan birinchi tartibli hosilaga aytiladi. Agar x uzluk tasodifiy miqdor fx zichlik funksiyasiga ega bo'lsa, uning taqsimot funksiyasi quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi. Demak, tasodifiy miqdorlarning taqsimot qonuni har doim ham jadval ko'rinishida berilavermaydi. Masalan, uzluk tasodifiy miqdori uchun uning barcha mumkin bo'lgan qiymatlarini sanab chiqish mumkin emas. Shuning uchun biz uzluk tasodifiy miqdorining integral va zichlik funksiyalarini berib o'tib ketyapmiz. Ana endi bularni xossalariga to'xtaladigan bo'lsak, taqsimot funksiyasi quyidagi xossalarga ega. Ya'ni integral taqsimot funksiyasi. Birincisi, fx funksiyamiz, integral taqsimot funksiyamiz 0 1 oralig'ida. A va oralig'iga tegishli qiymatni qabul qilish ehtimoli mana bunga teng. Agar x1 kichik x2 bo'lsa, demak, fx1 kichik x2 teng fx. Endi zichlik funksiya quyidagi xossalarga ega. Fx musbat, manfiy bo'lmagan funksiya. Undan minus x plus x gacha olingan integral 1 ga teng. A va b oralig'iga tushish qiymatni qabul qilish ehtimoli esa mana bunga teng. Endi uzluk tasodifiy miqdorlarimiz taqsimot qonuni qanday taqsimlangan degan savolga mana bu ta'riflarni keltirib o'tsak, bu yerda tekis taqsimlangan tasodifiy miqdor, normal taqsimot, ko'rsatkichli taqsimotlarga misol keltirib o'tamiz. Agar uzluk tasodifiy miqdorining mumkin bo'lgan barcha qiymatlari tegishli bo'lgan a va oralig'ida mana bu zichlik funksiyaga ega bo'lsa, bunday tasodifiy miqdor a va oralig'ida tekis taqsimlangan tasodifiy miqdor deyiladi. Agar x uzluksiz tasodifiy miqdorning zichlik funksiyasi mana bu ko'rinishda berilgan bo'lsa, x tasodifiy miqdor normal taqsimot qonuniga bo'ysunadi deyiladi. Keyingisi, agar zichlik funksiyasi ushbu ko'rinishda berilgan bo'lsa, x uzluk tasodifiy miqdorning taqsimoti ko'rsatkichli taqsimot deb yuritiladi. Endi normal taqsimlangan x uzluk tasodifiy miqdorining alfa beta oraliqqa tushish ehtimoli esa mana bunga teng. Mana bu formula bo'yicha hisoblanadi. Ya'ni bu yerda fx funksiyamiz, ya'ni Laplace funksiyasi. Misollarga to'xtalsak, birinchi misolimiz x diskret tasodifiy miqdor quyidagi taqsimot qonuni bilan berilgan. Mana bu yerda taqsimot qonuni berilyapti. Uning taqsimot funksiyasini toping. Ko'rinib turibdiki, minus cheksiz va minus 2 oralig'ida x kichik x hodisa mumkin bo'lmagan hodisa bo'ladi, ya'ni fx 0 yetmi. Minus 2 va minus 1 oralig'ida ko'ramiz. Minus 2 va minus 1 oralig'ida u x teng minus 2 dagi qiymatni qabul qiladi xolos, ya'ni bu 0 dan 1 ga teng. Minus 1 va 0 oralig'ida. Minus 1 va 0 oralig'ida x teng minus 2 va x teng minus 1 qiymatlarni yig'indisiga teng. Ya'ni 0 tondan 1, 0 tondan 2 ni yig'indisi 0 tondan 3 ketdi. Xuddi shuningdek, 0 1 oralig'ida bunda oldingilar barchalar 0 1, 0 2, 0 2 larni yig'indisiga teng. Ya'ni 0 tondan 5 ekan. 1 va 2 oralig'ida ya'ni 2 dan bu tarafdagi barcha qiymatlarni yig'indisiga teng. Ya'ni 0 1, 0 2, 0 2, 0 4 larni yig'indisiga teng. 0 tondan 9 ekan. 2 dan katta bo'lganda esa bu 1 ga teng bo'ladi. Chunki ixtiyoriy x katta 2 uchun x kichik x hodisa muqarrar hodisa bo'ladi. Shunday qilib fx taqsimot funksiyasining analitik ifodasini yozamiz. Analitik ifodasi mana bu ko'rinishda beriladi. Ya'ni mana bu ko'rinishga keltirildi.
İkinci misal. X tasadüfi miqdar quyidagi taqsimot funksiyasi bilan berilgan. Mana bu yerda taqsimot funksiyasi berilyapti. Sinov natijasida X tasadüfi miqdorining 0 va 1 intervalda yotgan qiymatni qabul qilish ehtimolini toping. Demak, taqsimot funksiyamizning ikkinchi xossasiga asosan mana bu oraliqdagi qiymat A va oraliqdagi qiymatni topish ehtimolini formulasiga qo'ysak, bu yerda A o'rniga 0 va 1 o'rniga 1 parametrlarni qo'yadigan bo'lsak, berilganimizda demak, x tasodif miqdorining taqsimot funksiyasi ning ehtimoli 1 taqsim 4 ga teng ekan. Uchinchi misolimiz. X uzunlik tasodifiy miqdorining taqsimot funksiyasi berilyapti, fx. Mana bu taqsimot funksiyasi, ya'ni integral funksiya berilyapti. Endi kichkina fx, ya'ni zichlik funksiyasini topish kerak. Ya'ni differensial funksiya deb ham yuritiladi ko'pincha bu. Zichlik funksiya taqsimot funksiyasidan olingan birinchi tartibli hosilaga teng. Birinchi tartibli hosil olamiz. 0 ning hosilasi 0 ga teng. Sinus 2x cosinus 2x ga teng. Agar x 0 ni taqsimot qilsa bo'lsa. 1 ning hosilasi 0 ga teng. Agar x pitasini ko'rgan katta bo'lsa. 4-chi misolimiz. X uzunlik tasodifiy miqdorining zichlik funksiyasi berilgan. Ana endi, ya'ni differential funksiya berilyapti. Bundan biz integral funksiyani olishimiz kerak. Ya'ni taqsimot funksiyasini topishimiz kerak. Taqsimot funksiyasini topish uchun mana bu formuladan foydalanamiz. Minus chekidan x gacha fz dz formulasidan foydalanamiz. Agar x kichik yoki teng 0 bo'lsa, fx imiz 0 ga teng. Demak, fx barobar minus chekidan x gacha 0 dz. Ya'ni bu 0 ga teng ekan. Endi 0 pi taqsimi 2 oralig'ida qaraydigan bo'lsak, fx imiz minus chekidan 0 gacha 0 dz plus 0 dan x gacha cosinus dz. Yine kosinüs funksiyamızdan başlangıç funksiyonu olabilen bu sek sinüs eteyim. Bana bunun kıymetini sinüs x çıkıyor. Şimdi pi tasım 2'den katta boyun aralık. Pi tasım 2'den katta boyun aralıkta. Minus 8'den 0 geçe 0 dz. 0'dan pi tasım 2 geçe kosinüs dz. Kosinüs z dz. Pi tasım 2'den x geçe 0 dz. Ha, bunumuzun kıymeti 1 geteyim çıkıyor. Şimdi bir yerde biz aralığa geçiret oluyor. Birinci 0'dan kiçkine boyun aralık. İngilizce 0 pi tasım 2 oralı ve üçüncüsü de pi tasım 2'den katta boyun oralı. Demek izlenirken taksimat funksiyonu kuyudaki görünüşkeyi kabul yaptı. 0 getirin eğer x yaptığın 0 olsa, sinüs x getirin eğer x'imiz 0 pi tasım 2 oralı da olsa, 1 getirin eğer x pi tasım 2'den katta olsa. Şimdi uzunlik tasodifiy miqdorimizning matematik kutilishi, dispersiyasi va o'rtacha kvadrat chetlanishiga to'xtalsak, ya'ni qisqacha to'xtalib o'tib ketamiz. Uzunlik tasodifiy miqdorining mumkin bo'lgan qiymatlari, qiymatlarini butun sonoqida qabul qilsin. Fx funksiya uning zichlik funksiyasi bo'lsin. Matematik kutilishiga ta'rif beramiz. Agar minus cheksiz uch cheksizda modul x fx dx mavjud bo'lsa, minus cheksiz uch cheksizda x dx integral x uzunlik tasodifiy miqdorining matematik kutilishi deb yuritiladi. Agar x uzunlik tasodifiy miqdorining mumkin bo'lgan barcha qiymatlari a va oraliqqa tegishli bo'lsa, u holda matematik kutilishi mana bunga teng. Dispersiyasi. Agar uzluksiz tasodifiy miqdorining mumkin bo'lgan qiymatlari o x o'qida yotsa, uning dispersiyasi quyidagi tenglik orqali aniqlanadi. Endi agar x uzluksiz tasodifiy miqdorining mumkin bo'lgan qiymatlari a va oraliqqa tegishli bo'lsa, u holda dispersiyasi quyidagi ko'rinishda bo'ladi. Endi o'rtacha kvadrat chetlanishiga to'xtaladigan bo'lsak, o'rtacha kvadrat chetlanishi dispersiyadan olingan kvadrat ildiziga teng. Endi shunga doir misollarni ko'rsak. 5-misolimiz. Ko'rsatkichli, ya'ni eksponensial taqsimot qonuni bilan taqsimlangan uzunlik tasodifiy miqdor berilyapti. Buni zichlik funksiyasini matematik kutilishining dispersiyasini topishimiz kerak. Ta'rifga asosan, zichlik funksiyasi integral funksiyadan olingan birinchi tartibli hosilaga teng. Matematik kutilish ta'rifiga asosan mx imiz, demak hisoblash jarayoni mana bu yerda ko'rsatilgan 1 taqsim lambdaga teng. Dispersiyani ta'rifiga asosan dx imiz esa mana hisoblash jarayoni bor bu yerda 1 taqsim lambda kvadratga teng chiqadi. Keyingi misolimiz texnik nosozlik o'qib qoldi bu yerda. Bu nomlanan 5-misol bu yerda ham yana 5-misol o'qib qoldi. Demak, bu 6-misolimiz.
Ushbu taqsimot funksiyasi bilan berilgan x tasodifiy miqdorining matematik kutilishi dispersiyasini va o'rtacha kvadrat cheklanishini top. Integral funksiya, ya'ni taqsimot funksiyasi ko'rinishida berilyapti. Zichlik funksiyasini topishimiz kerak. Demak, zichlik funksiyamiz integral funksiyalarning birinchi tartibli xosligiga teng. Birinchi tartibli xosligini olamiz. Endi matematik kutilishini topamiz. Matematik kutilishi 2 taqsim 3 ga teng ekan. Dispersiyasini topamiz. Dispersiyamiz ham yuqoridagi formulalarga asosan 1 taqsim 5 ga teng. O'rtacha kvadrat chetlanishini topamiz. O'rtacha kvadrat chetlanishi dispersiya nomining kvadrat o'ziga teng. Bu 0.1447 teng. Ana endi mustaqil ishlash uchun misollarga to'xtalsak. Birinchi misolimiz x uzunlik tasodifiy miqdor parametrlari a teng 20, sigma teng 5 bo'lgan normal taqsimot qonuniga bo'ysunsin. Sinov natijasida x tasodifiy miqdorining 15 va 25 oralig'ida joylashgan qiymatni qabul qilish ehtimolini toping. Ikkinchi misolimiz x tasodifiy miqdor 0 va 2 kesmada tekis taqsimot qonuniga ega. A x'imiz, demak 0 va 0.5 hodisaning ehtimolini toping. B fx va ya'ni diferensial va integral funksiyalarning grafiklarini chizing. Uchinchi misolimiz x tasodifiy miqdor normal taqsimlangan. Bu miqdorning o'rtacha kvadrati chetlanishi 0.4 ga teng. Tasodifiy miqdorning absolyut qiymat bo'yicha a da chetlanishi 0.3 dan kichik bo'lish ehtimolini toping. 4-chi misolimiz x uzunlik tasodifiy miqdor zichlik funksiyasi bilan berilgan. Mana bu zichlik funksiyasi berilyapti. Topish kerak matematik kutilmasi dispersiyasi va o'rtacha kvadrati chetlanishlari. 5-chi misol 208 oralig'ida tekis taqsimlangan x tasodifiy miqdorning matematik kutilmasi dispersiyasi va o'rtacha kvadrat chetlanishlarini toping. 6-chi misol x uzunlik tasodifiy miqdori zichlik funksiyasi bilan berilyapti. Demak, buni matematik kutilmasi dispersiyasi va o'rtacha kvadrat chetlanishlarini toping. Endi mustaqil yechadigan misollarimizni yuqoridagi berilgan formulalarga asoslanib yechishga harakat qilib ko'rasizlar. E'tiboringiz uchun tashakkur.